Rostdan ham aeroport Sheremetyevoda, ya'ni O'zbekiston fuqarolarini to'xtatib, deport zaprit qilyapti. Shu savolga bugun qo'ldan kelgan berish maqsadida aeroport Sheremetyevga yetib keldim. Do'stlar, maksimal darajada shu yo'lda like bosib, do'stlar bilan ulashib qo'yinglar. Xudo xolsa, bugungi videomiz har doim videoda sizlar uchun manfaatli bo'ladi. O'zbekim 2 metrovka sizlar bilet olish uchun ko'plagan nomerlarga bemalol aloqa qilsangizlar bo'ladi. Shuni aytib o'tmoqchiman, anchadan beri Sheremetyevodan video qilaman, lekin biror marta militsiya xodimi O'zbekiston yoki Tojikiston yoki Qirg'iziston fuqarosini to'xtatib, tekshirganini ko'rmaganman. Lekin videoda imkon qadar ko'rsatib beraman, haqiqatda militsiya xodimlari bormi, tekshiryaptimi, xudo xolsa, doimgidek sizlar uchun bor haqiqatlar chiqaramiz. Faqat sizlardan iltimos, podpisasi bosib qo'ysanglar xursand bo'lamiz. Ana unda bismillah deb boshlaymiz. Yuk tashish xizmatini yangi obunachilarimizga yana bir qator tanishtirib o'tamiz. Ko'rib turganlarda O'zbekiston nomerda mashinalar 4001, yana 40. Ya'ni demoqchi bo'lganim, Abdulloh akam keldi, anchadan beri bemalol qo'qmasdan berishaveradi. Xudo xolasa. Bu 12 viloyatga aeroport Sheremetyevoda glavniy kirish yo'li ko'rib turganlarda probka mana shu yoqacha. Tavsiya bu tarafdan kirishlaringiz. Juda ham zo'r va qulay. Probka ham yo'q. Mana shu holat bilan kelib, yengil mashinada ketib. Ko'rib turganlarda birinchi lift shu taraf bilan kiriladi. Terminal C, ya'ni bu tarafda militsiya xodimlari turibdi. Lekin Zhukovskiy, lekin Sheremetyevo aeroport turist ko'p yetadi, shuning uchun to'xtatish ham deb o'ylayman. Yana bilmadim. Ko'rib turganlarda mana shu holatda kirdik. Bironta militsiya xodimi yo'q. Mana shu holatda to'g'riga qarab chiqamiz. Ya'ni 2-chi etajda registratsiya bo'ladi. Bir qator O'zbekiston reyslari qaysi stoygadan uchadi va qayerdan pasport kontroliga kiriladi, shu holatni ko'rsatib beraman. Kutish zali 1-chi etajda ham bor, 2-chi etajda ham bor. Agarlar jiyanlar yugurlarda faqatgina mana shu yergacha olib keladi desizlar, teleshka bilan bu yoqqa chiqish mumkin emas. Hech chiqolmaydi. Terminal C adashib qolmanglar, mejdan o'tgan reyslar ana shu terminal C Sheremetyevodan uchadi. Gapim chala qolib ketdi. Ya'ni Sheremetyevo aeroportdan Nejnarodniy reyslar ham uchadi. I ko'proq turistlar uchib kelganligi uchun bu yerda tekshiruv kam bo'ladi. Nimagadir premyer fir qilganimda uka zabrit qilyapti, reysdan qoldiryapti degan savolni ko'p berishdi. Rostmi, yo'qmi deganligi uchun bugun keldim. Videoda sizlarga ko'rsatsa, haqiqatda militsiya xodimlari turibdi, eshik tagida. Lekin to'xtatib, tekshirganini ko'rmadim. Ana shu holatda chiqqaninglardan keyin registratsiya stoygilar sizlarga 431 dan 440-chi stoyga bo'lish kerak, adashmasam. Mashinaga qarab ketamiz. Adasam, to'g'lab bersizlar. Bugun qaysi reyslar bor? Shunday holatda ketasizlar. Imin O'zbekistonga uchayotgan ukalarimiz, Tojikistonga uchayotgan ukalarimiz. Uni nima deyapti? O'tin go'zal qilib qo'yishdi, bu yerda. Xo'p, mana bu tarafdan ham kelsa bo'ladi. Parking 2, ya'ni 2-chi yo'l qo'qador ko'rsatgan bu tarafda ham shunday gaplar. Mana videoda olib boryapman. Bironta militsiya xodimini faqat ko'rganim yo'q. Xo'p, bugun nima reyslar bor? Ko'ramiz. Albatta, bugun Urganch bor ekan, Samarqand bor ekan, kechpayt soat 1:35 uchib ketar ekan. 404-chi stoykadan boshlab 430-chi stoykagacha, ya'ni mana shu stoykalar registratsiya o'tiradigan joy. Shu registratsiyadan o'tib bo'lganlardan keyin primoy pasport kontroliga kirib ketasiz. Mana shu pasport kontrol to'g'ri. Shuna gaplar. Amirda aeroport aviakompaniyasi registratsiyadan, ya'ni aytishi bo'yicha 40 ming tonni yopilar ekan, pasportkadan 20 ming tonni yopilar ekan. 10 kilo rushnoda razmeri ko'p turganlarda mana shu joyga tushish kerak bo'ladi. Imin aeroport uchayotganlar o'zi ko'proq faqatgina aeroport uchiradi. Joy gaplar deganlar, mana shu ma'lumot registratsiyaga kelasizlar 40 minut oldin yopilar ekan uchishdan. Pasportkasi 20 minut oldin yopilar ekan. Qaytarib o'taman, birinchi marta Sheremetyevodan uchayotganlar uchun o'ng taraf mejdanot reysda o'tadigan registratsiya bo'limi terminal C'ga tegishli. Bu taraf terminal B, bu tarafda ham Rossiyaning ichida uchadiganlar uchun tushuntirib beraman. Informatsiya bo'limi tushunmagan joylar so'rasanglar bo'laveradi. Xo'p, men yangi mashina bilan aylanib, sizlarni tanishtirib o'taman.
Demoqchi bo'lganim, nima uchun videoda ko'proq olay deyapman. Haqiqatda militsiya xodimlari to'xtatib tekshiryaptimi, yo'qmi shu savolga birodar javob berish maqsadida. Ko'rib turganlaringiz juda katta aeroport, hamda chiroyli. Videoda boshida ham aytib o'tdim, turist ko'p uchib keladigan aeroport, shuning uchun militsiya xodimlari bo'lishi mumkinmi, lekin to'xtatishi bilmayman. Qandaydir ko'rmaganman. To'xtatadi deb o'ylayman. Pabida Avia kompaniyasi onlayn o'tadigan joy ekan. O'zingizlar kelib, bemalol o'tsanglar bo'lar ekan registratsiyadan. Holatda. Xo'p. Mana shu daraxtlar suniymi yo svejiy tabiiymi, nima deysizlar? Kutuzali mana shu joylarda bemalol kutib o'tirsanglar bo'lar edi. Ertaroq kelsanglar ham yaxshi deb o'ylayman, chunki zerikmaysizlar, maza qilib dam olib 2-3 soat oldin. Abi foto nima deganlar bor? Bu taraf terminal B'ga tegishli, ya'ni vyxod na posadka deb qo'ygan, yozib qo'ygan. Air Express ham bor ekan. Mabodo Sheremetyevga primoy Air Expressda kelmoqchi bo'lsangiz, hozir ko'rsatib o'taman bir qator. Valyuta, ya'ni dollar, rubl almashtiradigan joy. Mana shu yerda bor ekan. Ko'p foydali bo'lib qolishi mumkin. Shunga qadar videoyimni o'chirmaslikka harakat qilaman. Shu ko'rsatib berish maqsadida sizlarga. Tekshiruv bo'lyaptimi, yo'qmi? Lekin xudoga shukur bironta ya'ni bizni fuqarolar to'xtatib tekshirganini ko'rganim yo'q. Mana ko'rib turganlaringiz hamma yo'q bor ekan sharoit. Xo'p, mana Air Express kelish tarafi arzonroq va ekonomichniy variant. Faqat Moskva tarafidan keladiganlar bo'lsa, primoy Sheremetyev deb urib kelaverasizlar. Restoran yozib qo'ygan qaysi tarafga sizlarga kerakli stoykalar. Bu qanaqa mashina? Nima deb o'ylaysizlar? Xitoy mashinami yoki rossiyski mashinami? Kim biladi? Xitoydagimi yoki o'zi Rossiyani o'zini mashinasi? Muqarrar edi, kattaligini. Turkiya Istanbul aeroporti yo'shigi ichki tarafda. Muqarrar edi. Nima gap degan mashina. Xo'p. Narxlari bo'yicha. Ko'rsatib beraman. Atan cho'tki. Mashina. Ha? Xitoymi, rossiyskiymi? Nima deysizlar? Xo'p, terminalda mana shu 4-3-2-1 stoyka mana shu tarafdan Rossiyani ichiga Istanbul ko'chasimi, Orenburg ko'chasimi, Sochi ko'chasimi, qayerga uchsanglar mana shu tarafdan yengil ko'rib turib, stoykalarga borib o'tsanglar bo'laveradi. Lozim bugungi videolarimiz sizlar uchun foydali bo'lsa xursandman. Maqsad sizlarni ko'nglingizni to'q qilish, maqsad sizlarni haligi ichingizdagi shubhaga o'rin qoldirmaslik. Xudosi hammasi yaxshi. Kelib bemalol uchrasizlar, kelib. Hayrli o'zingizlar ko'rdinglar, Sheremetyev aeroportida holatni. To'g'ri, militsiya xodimlari bor, aldamayman, kirishda 2-3 ta odam turibdi. Ichkarida ham registratsiyani oldi turibdi, lekin bironta insonni to'xtatgani yo'q, ya'ni sal o'zimizga tegishli fuqarolarni to'xtatmayapti. Xudosi yaxshi, bemalol kelib tushsanglar bo'laveradi. Har xil vahima, har xil gaplarga parvo qilmanglar. O'zingizlar ko'rdinglar. Yana bilmadim. Men ko'zim bilan o'zim ko'rsatib, o'zim holatlarni bilganim uchun aytayapman. Tinch deb o'ylayman. Endi pasport kontrol ichkari tarafda nima holat bo'ladi, bilmayman. To'g'risi, chunki u yoqqa qachonki biletim bo'lsa, o'tib kirollashim mumkin. Agarda Sheremetyev aeroportida uchayotganlar bo'lsa, pasport kontrolni o'tgandan keyin nima holatlar bo'lsa, mana shu Telegram nomeriga yengil tashab qo'ysanglar, holatlarni tanishtirib o'tkazamiz. Xudo xolasa, sizlar uchun bugun qadar foydali video qilib berdim degan umiddaman. Maksimal darajada mehnatlarimizni qadrlab bo'lsanglar, agar sizlarga foydali bo'lgan bo'lsa videoyimiz,
Vay bosib, patcha sala bosib qo'ysanglar bo'laveradi. Qaytgancha Sheremetov aeroportda qaysi reysda uchadi degan savolga mana shu ko'rib turgan reyslar Sheremetov aeroportdan uchadi. Xudosi onlayn hamda offlayn tarzda biletlarni xarid qilsanglar bo'laveradi. Sizlar bilan har doimda Habib Ahmedov bo'ldi. Kuninglar xayrli bo'lsin.